Ishladik. Sumkalarimiz bitti. Xudoga shukur, bitirdik. 2025 oktyabr 13 kun. 13 14, shunaqa mana. Darvozani yo'llari. Darvozani yoni. Oldi. Sokullari bilan. Qirg'iz братан, qirg'izistonlik братан. O'zi o'zbek, Qirg'izistonda yashaydi. Xudoga shukur, bitirdik. Mana, chiroyli chiqdi. Bugun nechi? 13mi, aka, число? Ahamiyat bermadi. Bitta endi обой lar ko'rsatib yuboray. Обой lar, потолок lar. Panellar qo'yib qo'ydik. Bitta. Chiroyli chiqdi, xudo xolasa. Pechka. Bunday qilib. Dekor tepasi. Bitta shunday moda ekan, dekor qildik. Обой bu tomoni boshqa, uch tomoni boshqacha. Bitta, xudo xolasa. Ana bo'lmasa. Bo'pti, прощайся deb qo'yinglar. Bo'pti, omon bo'linglar, sog' salomat. Gap yo'q. Qayerdan buradi bu? Onangim ko'rdi, burilmaydi ekan bu. Burilmadi, bo'pti, давай, yaxshi, bay bay.